Bugun dengiz mahsulotlaridan yana bitta degustation davom etamiz. Haftada bir marta yemasa u hisob emas. Такой limonlar bilan, a? Adashmasam, kredit so'rashmoqchi. Men tezda qaytaman, o'g'lim. Ishtaha ochilyaptimi, ishtaha? Battar bo'linglar. Uyushtiramiz. Kimni qachon chaqirishni taklifnoma jo'natamiz. Krevetga lekin uncha muxlis emasman, lekin mana bu Juda soz. Bu nimadan darak beradi bu? Yashil zalda Midi yeyish. Sinfdoshlaringni bariga joy yetadi menimcha. Meni sinfdoshlarim doim band. Ularga xalal bermoqchi emasman. Тем более o'zing yaxshi ko'rgan kino bilan tomosha qilib yeyish. Nechi? Borish shartmi? Ilhomingiz kelyapti. Hayotdan juda xursandsiz. Menimcha u haqli. Tartib tartibli.